Akajon. Bu birinchisi emas ekan. Har lekin nima bo'lgan o'zi, aka? Alayski bozorda arava tortaman. Kun issiq vaqti anhor bo'yiga cho'milishga borganmizda, cho'milayotgan vaqtimiz oyog'imga bir nimadir kelib urildi. Suvni tagidan. Suvni tagida kelib shunday qutqarganimni bilaman, bola ekanda. Ya subhanalloh. Yordam berib, chetga chiqarib, o'ziga keltirib, zo'rg'a nafas olgandan keyin rahmat aytib, minnatdor bo'lib qoldi. Asli bilsam, u ham Qashqadaryo, Qamashi qishlog'idan ekan. Ya subhanalloh. Ba'zi bir negativlar. O'sha paytda agar Abdurahmon Fazilov siz oldingizda bo'lganda borku, в общем, sizga qilib yuborgan bo'lardi. Taqdir, aka, taqdir. Taqdir. Qarang, bu yoqqa olib keling. Xayrullo aka, Labbay. Sizga telefoningizni ko'rsating deb menga. Chexolni olsam bilinadi telefonligi, lekin. Lekin pachag'i chiqyapti ekan telefon. Aka, ko'rsating, yashirib qo'ying. Xo'p, bo'ladi. Mana sizga, aka, bitta yangi telefon. Undan zo'ri bor. Aka, menga nima degandingiz? Xudo xolasa, uy qurib, remont qilaman deganmidingiz? Ha, uylarni remont Ana, qilishim kerak. Umraga olib boraman ota onamni dedingiz, umra yo'llanmasini oldingiz. Oldim, aka, ha, oldim, akajon. Mana bu Dusel kompaniyasidan, xudo xolasa, uy qurasiz-ku. Xo'p. Mana hatto hozirgi uyingiz bo'lsa ham, полный электрика, Duselni eng zamonaviy lampochkalari, включатель lari, relelari hammasi ichida 5 etajli uy qurasizmi, 10 etajli uy qurasizmi? O'zi ikki xona uyim. Ey, kattarog'iga qurganingizda mana shu Duseldan sizga mutlaqo bepul полный uyingizni jihozlab berishadi. Kelishdikmi? Kelishdik, aka, rahmat. Agar akani voqealari yoqqan bo'lsa, yurakchani qizartirib qo'ying. Abdurahmon Fazilov faqatgina yaxshilarni ravo ko'radi. Lekin hozir yana bitta voqeasi bor, uni keyingi reelsda ko'rasizlar.